соода үйүн көрсөтөбүз төрт киши менен миңди чыгарса болот ушундан э бедапрысты салса болодт самон прыс салса болоду майда кылып таштайт майда кылып ташайды линий драбликалар пескоблокту эми ушундай ленталуу чоңураак станок менен көбүрөөк чыгарасыздар тахта тута турган пахта ттадион дейт саатына 500 жүз килограмм буудайды ун кылып берет деп атат музкаймак бизнес шекарныя иштетем дегендер болса, техника бар экен пасучлар сіздерге бар екен де бардық нерсе Ассаламу алейкум урматтуу тез кабар каналынын көрүүчүлөрү саламатсыздарбы баарыңыздарга коңшу өзбекстан андижан шаарынан ұссық салам айтабыз бүгүн андижандан сіздерге, мына ушул түрк кытай соода үйүн көрсөтөбүз бул соода үйүндө жалаң сіздерге керектүү болгон өндүрүш техникалары анан ашқана техникалары ресторанга чайханага кафелерге кофейняларга керектүү болгон техникалар бар пекарный цехтерге кондитердик цехтерге дагы бүт техникалар бар дарегин сиздерге түшүндүрүп коелу ушул чыгарылышты аягына чейин көрүп лайк басып башка тууган уруктарга тааныш билиштерге бөлүшүп коюңуздар андижанга азыр кыргызстандан мисалы жалал абаддан баткен кызыл кыя тараптан оштон келүү ағандай оңой болуп калды эки өлкө ортосундагы достук мамилеге көз тийбесин түбөлүк болсун андижан шаары аэропорт көчөсү 500 жүз метр ылдыйда андижандагы эл аралык бар ал жерден ташкентке кеткен чоң трасса аэропорттун тушунан эле шаарды көздөй кирип келе жатқанда 500 метр киргенде сол жақта мына көріп турасыздар кыргыз түрк қытай соода үйі. Бұл шоурум биринчи корпус ал эми ушул кыргыз түрк қытай соода үйінің дағы бір жаңы корпусу ачылып атыптыр Аға дагы жақында ачылыш болот экен ачылышка келет экенбиз буюрса анан бул түрк қытай сода үйүнүн филиалын ошко дагы ачууну булар планда жатыптыр иншалла ачылып калса дагы да болсо сиздерге жакшы болушу мүмкүн азырынча ушул жерге келип алып туруңуздар азыр биринчи кезекте биз өндүрүшкө керектүү болгон техникаларды көрсөтүүдөн баштайбыз сиздер алыстабай туруп туруңуздар мен азыр эфирге ушул соода үйүнүн менеджери шерзод мырзаны чакырайын кол чабуулар менен тосуп алыңыздар лайк басабыз комментарий жазабыз келиңиз ага ассалому алейкум ден соолуг жакшыбы баке жакшымысыз тынч аман рахмт жакшы жүрөсүзбү куш келдик xush kelibsizlar qana o'zbekistonga andijonga xush kelibsizlar rahmat rahmat taklifimizni rad etilmasdan kelganilar uchun rahat inh xudo xohlasa ikki davlatga manfaatli video bo'ladi degan umiddamiz bizni kuzatib boringlar sonуn

shovrinimizda hozir olti xili bor Aa, ya'ni uch ming dollardan besh ming dollarga turadi har bir shlakоbloar bir kunda mingtadan shlakoblon chiqarib beradi mingta to'rt kishi bilan mingta shлakoblo chiqarsa bo'ladi bir kunda to'rt kishi minan mingni chiqarsa bo'ladi bu emna degan brend xitoydin bu gongaba deb qo'yadi to'g'ridan to'g'ri doğru, hamma mahsulotimiz xitoydan keladi ndan yani keladi yaxshimi pishiqmi yaxshi madulat judayam zo'r bunisi konfa brend keladi konfa Konfa. Konfa. bu ruchnoy bo'ladi o'zi tortib bemalol ishlatsa bo'ladi bu ham eng zo'rlaridan o'zbekistonda eng kamida mingdan ortiq sotdik buni judayam ko'p sinovdan o'tdi bu mashh juda pishiq mustahkam narsa chiqdi o'zbekistonda mingdan oshiq sotdii o'zbekistond mingdan ortiq sotdik yaxshi bunisi buch sal puli yengilroq bu ham lekin buni ishini qilib beradi bemalol bu ham bir kunda mingta shlochiqarsa bo'ladi 1000 çıkarsa da çıkarsa olur. Bu hmm. 3.000 dolar. 3.000 dolar. En kiti hazır günde en hadi boyam şu. Hemme ha. bob, hamiyan bob diye, diye ha. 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 Ben başına neskert koyan, uh, urmatu Kırgızstan'dık mekendeşlerim. Benimce Şerzat Mirza'nın sizler sözünü tiline düşünü atsanız var gerek yani Kırgız Türk, Kırgız Hı. Özbek, Kırgız Kazak vardı bir elbis birbirimizde cakşı düşünüyoruz. Eğer kokus düşünmüyor kalsanız var, ben Efir Arkulu kayıtlarla bunii keyingisi semyon deyiladi bu bu ham bir kunda mingta chiqaradi buni yonida pol avtomati bo'ladi bemalol ручной shuni boshqarsa ham bo'ladi buyoqdan avtomat bilan bshlaoshadi ish yanaham yengillashadi bunda bu kompyuterniy variant bo'ladi shu pol avtomat deydi chiqarib bemalol bu narsani o'zi avtomatik kirgizib chiqarib beradi bu qancha turad bu to'rt ming dollar turadi to'rt ming dollar bu ham mingtaлоло peska pesкобло chiqaradi Demek mana uch ming dollar ekan bu to'rt ming dollar narqilarchi Nargiler <laughs> 4000 dolardan da. 4000 dolar da şu? Birinci koşu tıkan ekoyunuz ha? Bu da şundu. O şunda peska blok ıı, standartları Kırgızistan'da biz reklam akılcıyoruz. Satıcılar şu 5000 dolardan çoğuru yep bağda alıp gelip satıcılar. Burada bizim videolar da koşuyoruz bunu. Ayırması demek bunlardan 4000 dolar ga alatı gençler. Bizde 5000 dolardan çoğuru turu adam. Bu optum da. Ha optum. Doğrudan doğru kekiyorsun. Şunun için arzu onlardı. Şunu odamlar ko'rsatish maqsadida chaqirdik xudo xohlasa eng zo'rlardan biri inshaalloh to'g'ridan to'g'ri doğru keladi buni har xillari bor buni arzonlashtirilgan varianti bor buni reduktori katta baquvvatlashtirilgan hamma sxemasi mana shu turk xitoy yigitlari rahbariyat tomonidan o'zlari birma bir xitoylar tushuntirib judayam baquvvat qilib kelingan buni arzon variantlari ham bor lekin u ish bermaydi reduktori kichkina bo'ladi uh uzoq xizmat qilmaydi buni preslari ishlash sistemalar judayam mustahkam ishlangan işte. Ha. Ta, жакшы так булардын матрицалары мынаул жерде турат экен э буларды бул матрицалары эми өзүнчө сатылат да өзzbekчa aйтканda alohida sotiladimi buni ichida bir komplekt bo'ladi bu komplekti bitta bo'ladi xohlagan razmerda ya'ni uch teshik ikki teshik deyiladi mijoz xohlagan razmerda qilib beramiz hamma ha. ha. turidan bor nia бардык turүнөн бар да барdыq turidan boр буларды мисалы

bu qitayniki же o'zbekiston xitoyniki bizda bardig'i ity xioy yoki turkiya bulchi bunisi ham seloz qiladi ham дравилка bu boshqacha variant lekin vazifasi bitta boshqacha turda bu sal arzonroq variant hamyam bo sakkiz yuz dollar turadi bu bir ming ikki yuz dollar turadi bu bir ming ikki yuz dollar turabi motori o'zida bundi motori yo'q motori o'zinda ech qanday ремени жок эле прямой өзүндө иштейтшк о үно тыкса b'ldi

buku vazifasini bajarsa bu tomondan selos vazifasini ba hozir seyos roa moda bo'ldi oba oa sеos мода bo'lib аtат yaxhi to bo'lat ekanda kimdir chopqida qilmaydi shunda qilaveradi mana ma uzunidan sola turgan ekan bu bu ham zo'r narsa sepi eng baquvvatlardan bittasi sеoсga moslashgan могу сеп тартып кетет экен э булардын баалары кандай болуп калат бarды baаlari bularimiz to'rt yuz dollardan bunisi to'qqiz yuz dollar to'гiz yuz dollar мешалкачы bu beton mishalka, peska мешалкаlari mishalkalari ular 900 dollar 900 dollar turadi. buni katta kichiga qarab o'zgaradi narxi katta kichi kichigi diametrina qarab ketaveradi. bizda har xillari bor e, turlari ko'p мешалка mana olchi, bular bu baquvvat yangicha keldi e, ularga qaraganda sal baquvvatroq bu 1000 dollar 1000 dollar 1000 dollar mishalka. астында мотору турат эки үч remen менен иштейт экен xuddi shunday buлчу bu chunqurroq ekan chuqurroq kattaroq kattaroq 1600 dollar 1600 dollar juda baquvvat ekan yaxshi bu asosan bunday katta shlakabolar ishlaydi misol uchun bu hozirgi kunda bu, bu, avval buni ishlatgan odamlar bunga o'tadi sabab xaridori ko'p bo'ladi misol uchun bu kuniga 1000 mingta chiqarsa u kuniga 4000 tadan 5000 taga chiqaradi Hali obyomi kattalarga зданияsi kattalarga o'zi olib ishlab foydalansa ham bo'ladi juda zo'r buni prislari, buni ishlash tizimlari odamni qiynamaslik tomonlari juda zo'r bu lentadan tortib beradi bu bunkardan tushadi bu narxi sex bo'lsa bu kattaroq zavod zavod yani, bo'lib qoladi kuniga bemalol to'rt mingta besh mingta bu lenta menan ishlaydi ekan a пескоблоку emi ушуnday lentalу чоңурак станок bilan ko'proq чыгаrаsыздаr misol buga qancha odam ishlaydi аnаn kuniga qancha chiqaruvga bo'ladi bunga ham to'rtta odam ishlaydi lekin haligi qiynalmay ishlaydi yengil qochib ketmaydi halgi hmm. bolalar mahkam turaveradi o'zi ishora. ko'proq avtomatik bajaradi Bu yerdan quyiladi lenta olib keladi oz aravasida olib qo'ysa bo'ldi bu aravasida bu olib shu taqlab, shu joyiga 20 qo'ysa 30 o'ttiz sotiyi joyi bo'lsa taqlasa bo'laveradi Buni meshalkasida cho'ng ekan, ha? Hmm. Bu komplektga kiradi. Bu komplektga kiradi. Meshalka аябай cho'ng ekan, meshalkada раствор даярдалат даярдалгандан keyin лента orqali mana yerga түшөт ekan, ana лента orqali жогору

бізде бар анан пахта тытабыз деп жазып қояды кірсең уже пахта тыта турган аппараттар ү аппарат демек ушул екен да ескі төшөктөрдү к эски төшөктө пахталар чыгарып тытып торпойтуп чыгарып берет шунака пахта тыта турган бизнес кылабыз десеңиздер анда ушул станокту алат экенсиздер да канча экен мунун баасы бир миң беш жүз доллар an камини кылса болот болады бир миң беш жүз доллар булчу бұл paxtani yangi paxtani jigitidan ajratib береді paxta chigit ajratiladi yangidek paxtalarni shu ajratib beradi paxtani chigitidan ajratib berai ekan yaxshi oshunday stanok ekan bu xitoymi bu ham xitoy qancha turad baosi bu to'rt ming dollar to'rt ming dollar buni ham aytganimdek kamini qilib chioyli qilib beramiz buchi bular termoplast bu komplekt bilan birga bile. e, komplekt bu narsa haligi kichik mini qochiqlar plastmassadan ishladigan mini o'yinchoqlar mini bir yuz ellik grammgacha bo'lgan nima bo'lishidan qat'iy nazar plastmassa narsalar yasab beradi qolipini olsa bo'ldi o'yinhук жасайбы ч o'yinchoк жasaydi o'yinchук жасайт дагы оsшол сыяктуу бир plasмассаdан жасаla турганn нерселaрди ушундай cчыгarsa bo'от эkеn да bu ui shunday zavod ekan a ha. bu ham zavod mini zavod bu ham qitaydan xitoydan kelgan qancha turadi bu emi bu o'n sakkiz ming dollar turadi yani bu o'n sakiz ming dollar yana buni ham shu kelgan odam baho qilgan odam bilan a bo'ladi inshlloh zo'r ekan

bug'doy to'rt yuz kilo bug'doy bu besh yuz kiloligi soatiga bir soatda 500 yuz kilo bug'doyni un qilib beradi soatina 500 yuz kilogramm bug'doyni u'n qilib beradi de bu kattaroq tegirman ekan buni bu turishemas buni komplektlari bor o'zini yani, yani bunkerlari trubalari hamma yoqlari bor bunga mator olsa bo'ldi baosi qancha bunarni bahosi buniki to'rt ming besh yuz dollar buchi bu qirqlik bu to'rt ming Ha, bu holatda bo'ladi mana ko'rishi ham mumkin odamlar bemalol shu holatda yig'iladi bizda shu holatda bor shu shu avolda nda ishga kirgizib berasiңar xuddi shunday qilib o'n sakkiz motor tushadi bunga жакшы мына тегирмен аппараттары бар экен а мынагу buni чeaдеги кдга o'xшо bu dku bu Ha, Ha, bu o'zi yoshligimizdan bor bu narsa hozir zamonaviy bo'lib chiqqan narsa soatiga tonni makkani sotasi bilan boshqanarsa hamma yog'ni chiqarib beradi sota mardak pardak b oni maydalab molga tayyor qilib beradi buni ishlab chiqarish qilsa ham bo'ladi ha. misol uchun uyiga yoki biron fermasi bor odamga yoki shunaqa yem mahsulot sotmoqchi bo'lgan olsa juda judayam zo'r mahsulot qancha turadi ekan buni baosi buni bahosi ming dollar turadi ming dollar turad yaxshi bularchi bu, bu tashqarida ko'rsatganlari bular Aa, can, bu. ha ekan ichkarinaekan har xillari bor ha eng zo'r bu ra bu драбилка zo'r xususiyati bor bir tomonida shol archadi archmasi borlar sholisi borlarga zo'r archma bu, bu, bu tomonida duku bug'doyni guruchni bemalol hayvonlarga yem tayyorlasa bo'ladi hozirgi kunda buni bizni o'zbek xalqi judayam bir professional haqda bunda shakar maydalayapti hozirgi kunda pudraga shakar maydalatyapti pudrag'a soatiga uch yuz kilo qiladi ikki yuz ellik kilo archadi sholini soatiga ikki yuz yigirmaga ishla uch yuz sakson kerak emas bunga o'zimiz oddiy ikki yuz yigirmaa ishlaydi bo'ldi yaxshi yaxshi shlakalolarimiz hammasi uch yuz sakson tegirmon ham uch yuz sakson bularimiz mini ikki yuz yigirma bu e, makkani u'qolab beradi Aa, bu narsa bubu soatiga bir tonna makkani sotasidan don qilib beradi bu o'zi ko'rinishi kichkina lekin ishlashi katta soqosini sotoni tууganдаr жанагы поchog'ini o'ziнчө makasini o'ziнha qilib beradi эkеn qiziqqan odam whatsappdan chiqsa bizga biz, biz buni videolarini beramiz so'raganlarga buni ishlashini o'ziga ham ko'rsatamiz bemalol ko'rib olishlari mumkin biz ekranga tuuganдar esingizlarga салып кoелу ikki boshqa telefon nomeр yozib коюп атабыз

tayyor holatga olib kelib beradi tegirmonga toslari bo'lishi mumkin yoki bir o'ziga loylari bo'lishi mumkin bular tozalai u kichikrog'i bu ham bo'laveradi qissa yaxshi so'nin texnikalar bor ekan ya'ni yog' ishlab chiqarish paxtadan chigitdan ha paxtadan moy chiqarsa semechkadan moy chiqarsa makadan moy chiqarsa bo'ladi shunday chiqarilaveradi katta kichiklari bor buni ham ana shu to'qson besh bir yuz o'ttiz bir yuz ellik degan modellari bo'ladi modellari bor kimga kerak bo'lsa o'zi e, обемiga qarab bemalol olsa bo'ladi asosan mana shu bir yuz o'ttiz <laughs> bilan to'qson besh model qirg'izistonda ham o'zbekistonda ham judayam ommabop baosi qancha ushularni misol bunisi to'rt ming dollar to'qson beshligi ikki ming dollar ikki ming dollar bularchi bularimiz bu ham zo'r ajoyib narsa yer yong'ogi chaqilganini qizili bo'ladi posti o'shalarni archib oppoq holatga keltirib beradi ha yong'oqnimi yer jer yong'oqlar uchun ekan bular manabular hmm. bularimiz e, sutni qayta ishlash uchun mo'ljallangan katyollar buni ko'rgan odam сразi tushunadi bu sohadagi odamlar sut oziqlari uchun ekanda мороженоni smeslariga muzqaymoqn и sсmесь anai smetana qaymoqlarni qayta ishlasishga juda ham moslashgan narsa bunisi z gamogen deyiladi nima sutga ham bo'la oladi suvga ham suq sharbat chiqaradiganaga ham judayam zo'r aytganimdek bu sohadagi gaai katyorlarimizni ko'rgan odam o'zi tushunib oladi срaзу buni gapirib sotilmaydi bu o'zi istab keladigan e narsa u keladida men gammagaam bering bir tonnalik uch yuz litrlik olti yuz litrlik bir tonnagacha bor bu yerda ko'ryapsiz joyimiz sig'mayapti shuning uchun olib kelmadik lekin skladimizda bazamizda bor ha yaxshi munanda dagi o'sha ma arcmarch bittasi qolganlari but ela ааст zапчасar mana shu yerda ko'rib turgan jaminki birinchi 'rida zapchast qo'yapmiz chunki bular buzilib qolsa hamma savol tushadi buni qayerdan olaman ko'p nrsalarimiz hammasi servis xizmat but borlig'i bor ekana motori reduktori shkifi sevi bo boltia chayin but borligi bor ekan chunki qiynalmaydi nimaki so'rasa ishi umuman to'xtab qolmaydi agar endi to'g'ri qo'shni davlat lekin judaham bizga bilasiz yaqin chq aytsa biz chiqarib yuboramiz o'tib yurmaydi ham

shirinlik sohasi rivojlangan sizni davlatda ham bizn davlatda ham juda ham zo'r sherzod aka qirg'izstondan o'zbekistondan qirg'izistonga olib o'tүү kargo xizmati bormi bor eng yaqin o'zim og'aynim rahbar shu kargoda qora suv nimasi bor sizlar suvlarda и biz o'zbekistondan chiqarib beramiz bo'ldi bu buni o'ylamasin доставкаsini umuman o'ylamasin bismillah oho mыnа тeхnикалаrы караңыздар жалаң ашкана техникалары кондитердик техника э

buni ham hamma зachaстьlari bor katta modellari bor zo'rinanbi zo'ri yaxshisinanmi aka eng hamyonbo hamma olayotgan narsa bitta birusi Örgü... bor bu kattaroq model объемi ko'proq o'shda shu ham olishyapti mana boshqacharoq ekan a bu воздушный bu воздушный o'zi qiyomlarini mana qo'yib qo'ygan rasman qiyomlarni quyib beradi o'zi pishirib beradi oz maроjenni ko'p qilib beradi misol uchun bunda yuz gramm bo'lsa bunda yuz gramm ikki yuz grammga yuz ellik grammga ouxshab turadi shunday funksiyalar bor a bu sensorli bu'lar kompyuterni boshqaradi bular bu qancha turad baosi buni bahosi hozirgi kunda uch ming yetti yuz uch ming sakkiz yuzdan bor buni ham turi ko'p sig'madi qo'ymadik to'rt ming dollargacha bor balmuzdaq biznesiнин texnikasi экен bu байланыша buni qo'ygandan keyin yoniga biznes kokteyl apparatlarimiz ayron apparatlar qo'ysa bo'ladi mana hmm, bunday apparatni bu ayron apparat ayron boya muzdaq ayron sotsa bo'ladi muzdoq ayron sotsa bo'ladi quyasiz o'zi hmm. ayron qilib tayyorlab oladi 50 litr sig'imi bor unga hmm. ellik litr sig'adi o'zi muzlatadio bo'ldi oddiy ikki yuz yigirma buni ham aytganimdek ko'rdi istab yurgan odamlar bo'lishi mumkinda hmm. tezkor xabarni yoki boshqa yerlarda qarashayotgan bo'lishi mumkin buni ko'rdi aloqaga chiqadi o'ziga <laughs> sizga o'zi rahmatini aytadi xudo xohlasa xudo xohlasa odamlarni keragiga yarashad jarasak bo'ldi ko'rsa bo'ldi o'zi tushunadigan odam bo'ladi chunki sizni shunig uchun qidiryapti men kuzataman o'zim ham bir million sakkiz yuz ming odam sizni istayotgan narsalar borda bu yerda sizni yoki meni emas bu mahsulotlarimizni qilayotgan ishlaringizni ko'rgani uchun buncha odam deb bilaman bilamn shuninguchun sizni ham xudo xohlasa taklif qildik rahmat bu narsalar turk ayroni deyiladi kopik ayron deydi bu aynaggi pastavka deb qo'yib qo'ysa bo'ladi ichkariga yo ichida emas turadiku месл turadku bu o, o, bu yerdan qui hmm. bu yerdan chiqavuboradi suv o'zi quyib qo'ysangiz bo'ldi o'zi ayron qilib ko'pik qilib beradi turk ayroni bo'ladi ko'pik bu yerdan olib xohlasa bu yerdan olishi mumkin e so'nin narsa ke juda zo'r narsa ihd o'zi ayrondan farq qiladi o'zimizn обычный ayronlarimizdan biznikilarcha кислыйroq achchiqroq bo'ladi hmm. bunga hech narsa qo'shmaysiz tuz ham qo'shmaysiz o'zina ham qo'shmaysiz o'zi zo'r ketadi ham ha. ha. hmm. bir muzdek bo'ladi bizda rayhan chalab deb ko'hani bo'yiga qo'yib olib sotib otganlar bor endi ular shundayga o'tish kerak ekan bu gigiyenaga ham javob beradi har xil narsa ha. tushmaydi yoki bir nima bo'lmaydi qayyer o'zi vitrina reklama bu pulini ayting aka bunisi to'rt yuz ellik dollar bunisi bir ming ikki yuz dollar 1200 ming Ha, yuz dollar yaxshi ha, bularna ham tezkor xabardan chiqsin biz dastavkalarga qilib beramiz xudo xohlasa o'shgacha xudo xohlasa inshaalloh Bulcho. bu Ha, paxta qand a paxtaqant paxigimizda paklarda, bog'larda turadi salafan solib qilsa bo'ladi buni Juda ham zo'r narsa o'zbekistonda bir gap bor 10 million so'm bilan biznes qilsa bo'ladimi ya'ni sizlarning pulingizga sakkiz so'm bo'lishi mumkin qilsa bo'ladi eng kam uchta dastgoh qo'yib qilsa bo'ladi haligi men qilolmayapman emas bu narsa kichik biznesdan boshlanadi hamma narsa buni qo'ysin yani kokteyl apparati qo'ysin yoki popkorn qo'ysin yoniga uchta biznes qilsinda zo'r biznes bo'ladi sekin sekin kattaytirsa bo'laveradi yani. ana ideya ideya tayyor mahsulot kichik kichikhali katta pul kerak emas bu narsa uch yuz dollar uch yuz dollar buni kamini qilib beraman ikki yuz dollarga popkorn popcorn bor yoniga qo'ysin ana tayyor ikkita biznes yonid xudo xohlasa parklarga qo'yib ishlasa işte, bo'ladi parklara qo'ysa bo'ladi so. katta pul bu sarflamaydi bularchi bular, bular pitsa pech ha pitsa pech haqiqiy pitsa yeyman degan misol uchun bularni pekanni pechda ham pishirsa bo'ladi yo'q bu o'zi shunaqa toshli bo'ladi hmm. e buni toshi bor ekan keramikga tosh deb qo'yadi buni mana shu zo'r pishirib beradi hmm. pitsa pech o'zincha bo'lai ekanda xuddi shunday bu bo'ladi xudo xohlasa bir qavat ikki qavat hammasidan bor katta bir qavat ikki qavat bu oltmish hmm. ikkiga oltmish ikki bo'ladi razmeri hmm, ya'ni bemaolto'rta pitsa silsa bo'ladi bunga bundagi hmm. pitsani yegan odam yana keladi xudo xohlasa chunki buni singib pishgani o'zini ta'mlari mana shunga bog'liq xudo xohlasa so'run muna bu yerda bu boyagi turk choyi uchunbela турецкий чаy uchun турецкий chaynak tayyor choy restoran sohasidagilarga yoki kichkina mini pasportchalari borga kafesi borlarga juda yam zo'r ham tok ham gaza ishlaydi bu bahosi hmm. qancha deb turadi bahosi buniki yetti yuz dollar yetti yuz dollar yana kamini qilib beramiz olti yuz ellik qilsak ham bo'lar ekan hozir o'ylasam olti yuz sotsak ham bo'lar ekan chiroyli qilsak bo'ladi kami bor deng yuzi issiq telefonda yoki odam kelib gaplashsa juda yam yo'l bu uyga домашний kompotga anor limon mandalin hmm. apelsinlar suv siqqan su, su, isiq ichganga judayam zo'r narsa turkiyaniki bu yaxshi manauchi muno bu rotatsion pechni minisi bolichkalarga biskviti borlarga haligi pishirsa bo'ladi pis ko'p ishlaydiganlarga prannihlarga juda zo'r так дальшеu tomonlarimizda endi konditer sohasiga mo'ljallangan pekarni pechlarimiz bor karidan oshiq narsa pishirsa bo'ladi bunda manavu chong pechkalar pekarni ekanda bular asosan bugxonka bo'lichka pranniy somsa bu yoqqa o'tadigan bo'lsangiz shunaqa narsalar pishirsa bo'laveradi bуlarдын түрү көпp экен а 100 qildan oshiq narsa pishiradi жүz tүрдүү нерсa pishirad nari jaq chekkaga cheyin kichik katta hamma razmerda bor hamma sig'imda bor hozirgi kunda ko'proq shirinliklarda bor hozir talab yana qaytdi shirinlikka chunki shirinliklarimiz judayham mazasi zo'r пекарня ishlataм degaндер bo'lsо техника бар экен ушул жерден алсаңыздар болот эми мындайча айтканда

to'rt yuz dollardan ikki ming dollargachan bo eng kichkinalaridan boshlab ketilaveradi kimdir qimmat ekan deyishi ham mumkin ko'rganda yo men arzonon ko'rganman yo'q sifatli narsani o'zini farqlari bor men o'zim isbotlab beraman buni og'irligida kachestvasida nejeveykasida listlarida hamma tomonlama zo'r effekt berganini aytaman eng zo'r brendlar bor ova termochayniki bular shu e, turklarni e, samovari ikki yuz ellik bardak hoy to'rt yuz bardak cjoy to'rt yuz ellik besh yuzgacha har xil turlari bor bu. buni ichi bayginday e, birinda bo'ladi бo'lот биriнде bo'ladi болот xuddi shunday mana mana bunga solib qo'ysa zavarkasini zavarka мыnda bo'ladi suvni quyib qoyadi mana shu hozir o'n olti litr o'n olti litr pasportchani yoki biro kafechani bemaol ulgutadi qancha turadi ekan oshun bir yuz oltmish bardak choy sig'adi bunimiz bir yuz yigirma dollar yuz dollarga ham borsa bo'ladi o'zi o'chib yonami o'zi yonadi o'zi o'chadi qaynab ketmaydi toshib yoki yo'qolib ketmaydi xuddi shunday hmm. turadi qaynaydi o'zi mekor chiqsa o'chadi o'chib chanaveradi yaxshi так manau ma apparat bu rasкатка deyiladi bu narsani juda judayam zo'r taraflari bor to'rt santimetrli narsa xamirni nolga olib kelib beradi u yoqqa olib chiqib bu yoqqa olib kirib qomir joyami qamir yoyib beradi раскадка qomir joyg'ich ekan konditorchilar somsa xamir qiladi yoyib beradi o'zimizni hmm. montini hamirlarni yoyishyapti oshxonada olishib qomir jayg'ich ekan bu xomir jayg'ich buchi bunimiz non chekich hozirgi kunda noncheih novoylar uchun eng anaqa yengillashgan davrga keldik non xamirni gulini misol uchun bu qalbda tollaydi xohlagan nonni razmerini aytsa biz qildirib beramiz non chekishni o'zi nonni yasab beradi leki eng qiyin ish non yasash chekish deb qo'yadi nonchekich bor ekan non chekish bu buyoqda bo'lsa janagi baygi kafe restoranlarga ema ekan pechka komfortka gaz deyiladi hmm. ko'rmayotgan insonlar uchun uzr so'raymiz chunki narsalarimiz ko'pligidan joy qolmayapti shunichun yang hmm. shovrum qilamiz kattajoy oldik bu hmm. olti ko'zlik bu to'rt ko'zlik hmm. bularni yonishiga e'tibor berish kerak juda yam zo'r bu hammasi turkiyadan keladi bular turkiyadan keladi yongani ko'rinmaydi oshiqcha tok gazni rasxod qilmaydi tutamaydi qoraymaydi xudo xoаlasа inshaalloh bularda bor ekan bu бул жанагы эмеге коктейlniki bu kokteyl yoshligimizdagi hali российский коkтeйlь bu кokтeйl aarat bu rossiyadan kelgan bu mыn эме bu хот догlarni sosiskasini isitib beradi хот догдун sоsискаlarыn ыsitib beradi bularimiz konditor uchun mikserlar tuxumlarni chayib beradi chiroyli qilib yetti litrdan boshlab shu o'ttiz litr qirq litr lik hammasi bor bizda mikser миксер bular mikser mikser buchi bu oshxonaga oshxonasi bor akalarga juda yam zo'r kartoshka sabzilarni archib sulab qo'yadi o'zi kartochka archib beraymi ha o'n kiloda archadi kartoshkani solib ela qo'ysa arb qoai archib qo'yadi juda yam zo'r haligi ikkita uchta odam ovora bo'lmayd kartoshka arhgani sabzi archgani bo'lmaydi yaxshi restoran kafesi borlarga yaxshi ekan oshxonasi borlarga zo'r buchi bu хлеборезка deyiladi bu ham zo'r narsa хлеборезка hozirgi kunda non markazlarida nonni to'rg'ab qo'yadi tostir non qilib qo'yadi e. sayyari sindirmaydi kimdir kesmaydi ovora bo'lib shunday shunday chiqadi salafan upakovka qilib beryapti buniham men videolari bor mendi sizga ko'rsataman o' hali yaxshi kompressor bor ekan manaovuchi mn bu non chekishmi ha o'zbekiston yasalgan narsa bu de, de non chekish hozirgi kunda hamyonbop narxda bu birdaniga beshta nonni teng

topsa bo'ladi -top -top bu tomonlarimiz fast food uchun ha fast foodga janagi hozirgi ha. kunda hotdo hmm. lavash hozir yigitlar hammasi yoshlar biz paytimizda oh. choyxona paloq bo'lsa hozirgi kunda fast food bo'lib qoldi lavash nonburger gamburger shunaqa bo'lib qoldi munai elektricheсkий ekan bular elekтрический eng zo'rlari silver brendi ko'pchilik brendga e'tibor bersin hmm. silver bular gazga bular gazga -ge. hmm. bular professionalroq ularimiz qimmatroq -ge. chunki buni motori o'zida Ha. Ha. sal material qalinroq yaxshiroq объем kattaroq bular fa sizlarga bor эkan да бардык нерсе мынла buт фафудка да э tosterlar bular hmm. M bular shu bosmalari bostirma deb qo'yadi bular frilari kartochka fri chips qilib bersa bo'laveradi baygi moyga oyaqandan beri ko'rdim kepsi uchun qanotcha pishiryapti kuchi yetar ekan o'zimiz ko'rdik bularimiz mini раскаткаlar xamir mana bular somsalarga zo'r Hazır, ıı, açı, görse, yer. yer, hmm, bu yerda hozir oshxonachi akalar ko'rsa somsani guli bilan chiqarib beryapti juda zo'r qilib beryapti bu narsamizni bu kerak bo'lsa bundan da olsangizlar bo'ladi ekan bu haligidan ko'ra kichikroq lekin hmm. zo'r effekt bir xil xudo xohlasa inshaalloh son ular narxlari sakkiz yuz dollar yetti yuz ellik qilsak ham bo'ladi bu kichiklarini yetti yuz dollardan qilib bersa bo'ladi sharzod aka bu buoq ofis ekan kelsangizlar shu yerda o'tirib hozir e, biz kelsak sшеrzod aka bu yerda дагы bir акабыз bor ekan мондай бир өзгөчө чайнектери бар экен китайский кытай чайынан ушул жерде өзгөчө чайнекте даамдап берди ичип алып маза кылып анан видеону тартып баштадык да машаалла сиздер да келсеңиздер ушул чайнекте чай дамдеп берет биринчи чайды коюп бер баягы атакуло ичкен чайдан даамдап бер десеңиздер даамдап берет анан кийин көрө бересиздер калганын мынабул жанагы бул нерсе рестораны бар акaлarga muhitda beradi oddiy qahva berilmaydi qumda bo'ladigan qahva beradi Hmm. kimdadir bory istab yurgandir kimdir lekin ko'rgan odam safarda boshqa davlatda da ko'rgandir lekin buni qahvasi boshqacha bo'ladi boshqacha bo'ladi turetskiy bu turetskiy bo'ladi mashallah bu milr bilan ko'rib tayyor holatda bu mana shu narsa o'zi klient chaqirib beradi eshik tagiga misol siz ham qiziqdingiz kirib ko'rib bu nima dedizku xuddi shunday restoranga qoyb bitta qahva bering deydida bu men qirg'izcha atab qo'yayin кahva kaпa tushundүngizar а уshudan ola bu narsalarimiz 2023 yil trendga chiqdi bu narsalar shokoladlarndi fantan shokolad eritib beradi de... ha shokolad eritb beradi ustiga banan yoki qulmano ustiga ham arzon bo'ldi zo'r chiqdi ayniqsa qozog'istonda ko'p reklama bo'ldi juda ham bir eng ko'p trend chiqdi Juda ham ko'p клубника в шокоад shunaqa xuddi shunday O'sha shokolad og'ib turadi. ha, ha, ha. oibtur hmm. Hı... bu yerda tushib turadi bu yerda shunday idishini qo'yib turib chiroyli qilsa bo'ladi Ha. buni ichida ham bor Masalan, ola suchaga tushadi bu dozator agarda elektronika kompyuter ishlamay qolsa bu narsani ham yo'lga qo'ygan xitoylar pedal bilaneda shunda bemalol tushirsa bo'ladi bo'ladi kichkina размер bu kattaroq размер mn ular izgaralar gamburgerni kokletlarini go'shtla steklarni pishirsa bo'ladi bun mashalloh сонун qыскасы бүт баардыгы бар экен да мыn жака даг or judayam ko'p hozirgi kunda novvoylar uchun mo'ljallangan mishalkalar juda ko'pchilik qirg'izstonga o'zi chiqaryapiz hozir qamirni m juvirada bular juda yam shunaqa o'n minutda hozirgi kunda gigiyenaga ham charchog'ida oladigan ham shu narsa oldin ikki soatlab bir soatlab xamir qilgan bo'lsa hozirgi kunda o'n minutta xamir qilib beradi bu kilogram menan eseblanami же litr minanmi ndy yo'q Kilogram bilan yigirma besh o'ttiz besh ellik o'n kilodan boshlandi somsalar o'n kilo oladi lag'moncha na mana lar dela оhu baygi тесто мешалка эkan kse dyи мешалкa bular булочhкaga ga boslashgan bular mikser shu professionalroq hozirgi kunda tajribasi borlar olsa juda ham zo'r chunki bu o'zigaa qimmat lekin puliga yarasha nima uchun bu ham shu xamir qiladigan ellik kiloligimiz to'rt ming besh yuz dollar bu to'rt ming besh yuz dollar ellik kilo xamirni bo'lishgani qilib bersa bo'ladi bemalol bo'ladi Ya мына buna дагы баягы аanаrрды сок qilib бере турган чакаn biznesga да парк сtolni ustiga э е qoyюb olasiz bo'di bo' boshqa narsa yo'q bosqa hech narsa keragi yo' qancha tura so'ramaydi gaz so'ramaydi pul so'ramaydi ao olasiz qancha turadi bu bunimiz 280 yuz sakson dollar turadi ikki yuz sakson dollar yetishi menan 300 uch yuz dollar bo'lsin uch yuz dollar sal kichikrog'i bor edi tugab qoldi ikki yuz dollarligi bor undan ko'ra shu eng ko'p hadovoy shu bunisi bor kattaroq razmerdagi anorlarga ayniqsa

так buchi bu qossoblar uchun mo'ljallangan hozirgi kunda qossoblar ham ha, aroq ha, er maydalay turgan go'sht ian aralaydi so'gi minan kesa turgan xuddi shunday buni e, da hon kichinasi bo'at o'shayt naryoqda kichnar shular bu yerda eng qimmat eng zo'r brendlar keladi asosiysi sabab nimaga bu yer manzilli do'kon onlayn savdo emas sotib turib ketadn emas bu yerga olib mazza qilish kerak и yana kelish kerak kichik o'rta katta razmerdagilar bor bizda bor mana larровк bular мясo qasobxonalarga qasobxona bular ham eng kattalari eng kattalari manaularchi bular ham mяsровка ekan bularimiz bu tomoni shu yergaca xitoy 12, 22, 32 hammasi bor bularimiz turkiya brend Bosfor, hammasidan bu. bu мяясоровкаmiz yangilik ko'pchilik bilmaydi yangicha nars topdik bu muzlat beradi uchlarini muzlatib ikkita motori bor ichida Hali hmm. yozni kunida har bir go'shtni olib qo'yish kerak emasku xuddi shunaqa narsa tushuni мясоровканын turlari bor экен э бу мясоровка аппараттары demak кытайдан анан туркиядан келет экен xuddi shunday bayagi burger burger ha bular hamyonbob narxdagilar boya aytganimdek eng ko'p sotilgan shular мынларчы мына эмне болlгон idish bu tayyor pishgan ovqatni shunda olib qo'ysa bo'ladi bu o'zi taamni buzmaydi ovqat tuyoq ovqatlarni

жакшы Қана, жүріңіздер. Туғандар, емі біз жыйынтыктайбыз көрсөтө тұрғанды бұл жерде 90-95 беш пайызын көрсөтүп бүттүк кээ бир нерселер калып кетиши мүмкүн бирок баардыгын көрсөттүк окшойт дагы бир нерсе керек болса, сіздер whatsapp аркылуу байланышсаңыздар Telegram аркылуу байланышсаңыздар шерзод атага видеолорун жөнөтөт сүрөтүн жөнөтөт баасын жазып коет анан албетте біздің атыбыздан келсеңіздер, тез кабардын атынан менің атымдан келе турган болсоңуздар албетте арзандатуусу бар Біз мына келіп бүгін танышып, жакшы бір сүйлөшүп атабыз Бұйырса ушул түрк кытай соода үйүнүн эмне бренд эле хостон бренд yangi бренд qilдык хостон деп hamma mahsulotiбуз хостон бренд остыдо чыгат енді. Құда кааласа ушул брендті ошко дагы кыргызстанга филиалын ачууну пландап жатабыз балким ишке ашып қалса, иншалла ушу кыргызстандан дагы алып каласыздар ачылганга чейин ачылышы болгонго чейин сиздер o'zbekistondan andijondan olib tursangizlar bo'ladi video boshida aytganimdek o'ylamasin qirg'izistonga bu qanday boradi yo otilib qolaman yoki pul bermay kelmay unaqa bo'lmaydi keladi ko'radi kargoga olib boraman qorasuda olib oladi xudo xohlasa uzog'i uch kungacha qo'lida bo'ladi qanday ko'rgan bo'lsa shunday bo'ladi yolg'on aldov bo'lmaydi xudo xohlasa qancha yildan beri shu magazinni ishlatasizlar men shu yerga kelganimga olti yil bo'ldi o'ttiz yillik tajribali ustozlar qo'lida ta'lim olib kelyapmiz ish faoliyat borib kelyapti Bu yer 30 yıldan beri bu. Ay maşallah. Yaşı, 30, yıldan 30, beri. 30 yıldan beri. Demek ki çünüktü. Yaşı. İyi kalan kalayım. E, Biz ekranda telefon numaralarını yazıp koyduk. Instagram akountlarında bilgiler koyduk. Özlerinde de katta alıp e, e, süret videolarında malıma talıtırsanız Ekranda telefon numaralar alar WhatsApp, cana Telegram. WhatsApp'da e, WhatsApp'ı da çıkart, Telegram'ı da çıkart. Tüz baylanışası e, restoran, pekarni, kendi ашкана техникалары үчүн өзүнчө телефон номер ал эми өндүрүш техникалары үчүн өзүнчө телефон номурларды койдук байланышасыздар андижан шаары аэропорт көчөсү аэропортко жакын аэропорт ташкентке кеткен объездной чоң трасса менен эле келип бул жака беш жүз метр кирип келесиздер көпчүлүк оштуклер билади vисус көз клиникасы бар жаныбызда висус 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 көз клиникасынын жанына келет экенсиздер ушул жерге жакын экен да пешком эле келип калат экенсиздер кыргыз түрк кыргыз өзбек Ee, Mahmulesi tüylük olsun. Amin. Biz diriliriz. İnşallah tüylük bir yol olsun. Asalamu Aleyküm.